Nima gap endi qo'shni? 48 ta molni fermaga tashladim. Yo'qlarga topshiryapman. Akalar, ko'ylinglardan chiqarib ozgina ehson qilinglar. Ehsonmi? Larini qo'shmay qo'yaver, o'zim beraman. Bu qo'shnim past, mana 5000. Ya berganga yarasha bir 50 ming beradi-da buni. Rahmat. Boshim, o'zaman dema mendan so'ng. Yetolmaysan. Mana $100 uka mana. Telefon ishlatasam iPhone 18 Pro Max. Men deb o'zolmaysan. Kompyuter mana, o'zi ketaman bundan men. Rahmat. Senga Mashina beraman men. Malibu. ey, xona bayram bo'lasa ertaga. Men olsin bu shunaqa narsa beraman. Bo'l. Ko'r ichkariga. Ko'rib qo'y nima berishim sen ham. Ko'r. Maki. Sen ham ke. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar ostog'a. Va alaykum assalom, hormash. Yaqin kompaniyasining boshqa loyihasiga xush kelibsizlar. Moshta bozorda oldida qurilayotgan uylaring mashina. Shu boradda. Yaqin guruh. Yaqin guruh. Davay uylaring nechi puldan kvadratda? Kvadrat $350 dan. Davay bitta xonali yoz, mana shu bolaga yoz. Men nomimdan yoz dedi. $500 ligidan Oshmaylik tekin bo'lyapti o'zi. Xo'sh, tog'a, men ko'chada ham yotib yuraveraman. Prosta men qo'shningizni oldida sizni obro'yingizni o'ylayapman. Xohlasanglar men pullardan qilib berishim mumkin, 10 milliklari bor. 10 minglik minus 1. Da? Yoz asini bo'lmasam. -1 bo'lmaydi. Nimaga? Malibudan arzon bo'lib qolyapti. Hakikaten. Ay $500'ligidan yoz. Uch xonali. O terrasali $500 yozib beraman. Yoz. Ha, davay. Da qo'llarini qo'y, qo'llarini. Bo'ldi. Ko'rib qo'y. Qani? Yaxshimi? Zo'r, xo'sh, tog'a, rahmat. Ha, yaqin guruh uylari zo'rda. Qo'shmaysanmi endi? O'smaysanmi endi? Bo'ldi zo'r ekansiz. O'yin tugadi. Men mashinamni oldim qaytarib. Pas. Pas. Voy, na prinsip men ham qaytib olaman unda. Men sendan qolishmayman. Telefonimni olib kel. Aytdim, bunaqalardan uzoq yur. Na prinsip qaytib olaman. Men sendan qolmayman hech qachon. 50 mingni ham qaytdi. Ay, oxirigacha boraman. Mana $100 bilan 5 mingga olyapman, tushundingmi? Senlarga men sendan o'zaman har doim. Mendan o'zaman dedim hozir qo'shni. Menga qara. 10 ming qarsan, ertaga olib kelib ber. Tushundingmi men shu yerga? 5 ming so'rab 10 ming qarzga kirib qoldim. No.